Eshitaman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Behruzbekni raqamlarimi? Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Mana bugun 22 bahorni qarshi olibsiz. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rib, yuzlar bilan yuzlashib yuring. Qadringiz hamisha qaddingizdan-da baland bo'lib yursin. Katta rahmat, opa, aytganingiz kelsin. Minnatdorman, umringizdan baraka toping. Hozirda sizni tug'ilgan kun uchun tabriklar loyihasidan bezovta qilmoqdamiz. Boshlovchingiz Asilzoda bo'laman. Bugun siz uchun maxsus ajoyib bir tabriknoma yetib kelgan bizga. Qani, o'ylab ko'ringchi, kim yo'llagan bo'lishi mumkin? Yangammikin? Yo'q, yana kim? Sizni juda ham yaxshi ko'rib, sevadigan insoningiz ekan, kim bo'lishi mumkin? Yana sevgan qizimmikin kim? Albatta. Juda ham to'g'ri taxmin qildingiz. Mehriboningiz, bo'lajak umr yo'ldoshingiz, sevar yoringiz Rushana xonimlardan tabriklaymiz. Katta rahmat. Ularga qo'shilgan holda qaynonangiz Gulnoza opa, qayningiz Dilbek hamda qayinsinglingiz Zarnikorxonlar ham sizni hammaligi qutlab qolishadi. Katta rahmat, aytganingiz kelsin, boriga shukr. Ularni baxtiga omon bo'ling. To'y qachon, Xudo xohlasa? To'y shu yilda oxiriga nasib bo'lsa. Aha, ko'z tegmasin. Kuzda-da to'y sezon. Ha, kuzda. Xudo xohlasa hamma havas qiladigan eng baxtli oilalardan bo'ling. Niyatlaringizga yetib, har doim sevib, sevilib yuring. Rushanaxon ham chiroyli qalbdan chiqqan so'zlarni yozib yo'llabdilar. Yetkazib qo'yasiz deb qabul qilasizmi o'qib eshittirsam? Unda marhamat, diqqat qiling, o'qib eshittirishni boshladim. Siz menga Allohning omonatisiz. Umrimning bahori, saodatimsiz. Sevsam yuragimning halovatisiz. Sizni boringizcha yaxshi ko'raman. Har nafas, har tun, har nahorim bilan. Bir umr yoz, kuz, qish bahorim bilan. Goh zora, gohida ozorim bilan. Sizni boringizcha yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum. Qadri tog'lardan-da baland insonim. Mehri daryoyim. Alhamdulillah, duolarim ijobati ila siylagan, baxtiya taqdirimga nur ila tashrif buyurgan begim. Doimo yaxshiliklar hamrohingiz bo'lishligini tilab qolaman. Bugungi payg'ambarimizga chin ummat bo'lgan shukronali ayyomingiz muborak bo'lsin. Allohimni hamisha fazlu ikromlariga sohib bo'ling. Xudo xohlasa muborak katta hayotga birgalikda qadam tashlab, har kunimizni go'zal duolarimiz ostida birgalikda qarshi olmoqlik baxtini Robbim nasib qilsin. Har qul urgan ishlaringizda zafarlar va cheksiz muvaffaqiyatlar tilayman. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Yaratganim o'z panohida hifz va himoyasida asrasin. Duolarimda yot olganim, taqdir baxtdan siz uchun qanchalar xayrli izhorlarimni aytsam ham ozdir. Siz mening eng yaqinim, jon kuyarim, mehribonimsiz. Joningiz sog', umringiz ziyoda bo'lsin. Hamisha yaxshiliklarga sohib bo'lishingizni Robbim nasib aylasin. Siz bilan qayta va qayta Allohimning baytlarini ziyoratlar qilishlik, jannatlarda ham birga bo'lishlik baxtini Robbim nasib qilsin. Agar qachondir bilib bilmay ko'nglingizni og'ritgan bo'lsam, uzr so'rayman. Boringizga shukr. Dunyo turguncha turing. Tug'ilgan kuningiz yana bir bor muborak bo'lsin. Yuragimda bor shunday tuyg'u. Sizda ham bor, sezaman buni. Butun umr bir umr mangu Alloh uchun sevaman sizni. Tahajjudu bomdodlarimda, duodagi faryodlarimda va har ikki hayotlarimda Alloh uchun sevaman sizni. Asragayman qoshu ko'zimda, ismingiz aytib har bir so'zimda. Sizning aksingizni ko'rdim o'zimda, Alloh uchun sevaman sizni. Keling yonimda halolim bo'ling, osmonimda hilolim bo'ling. Ishonmasangiz bir sinab ko'ring, Alloh uchun sevaman sizni. Men Fatima, siz Aliga xos. Taqdirimiz yo'llari ham mos. Eshiting bu chin izhorim xolos. Alloh uchun sevaman sizni. Qo'lingizni bering, qo'llarim tutsin. Yurakkinangiz dardni unutsin. Bizni birga jannatlar kutsin. Alloh uchun sevaman sizni deya sevar yoringiz, bo'lajak umr yo'ldoshingiz Rushanaxon o'zlarini tabrik so'zlarini yakunlabdilar. Sizni ham ularga yaxshi tilaklaringiz bo'lsa, o'zlari ham eshitadilar, marhamat yo'llab qo'yishingiz mumkin. Katta rahmat opajon, kasbingizni barakasini bersin. Nima deyman, katta rahmat Ravshan oyiga. Menga ishonib shu o'zini topshirib nima qildi, gap yo'q. Kelajakda uyaltirib qo'ymayman. Inshaalloh baxtli bo'lamiz. Xudo xohlasa, ilohim. Har doim baxtli bo'ling, sevib, sevilib yuring. Xudo xohlasa, yuzga kirganingizda ham yoningizda tursinlar yoringiz. Shunday aytganingiz kelsin nasib. Ilohim. O'zingizni ular uchun ehtiyot qiling, tug'ilgan kunlarni yaxshi o'tkazing. Xo'p, katta rahmat opajon, o'zingiz. Salomat bo'ling. Taqdir degan bir-birimiz bog'labdi. Xudo bizni juftligimiz xohlabdi. O'sha kundan siz-ku ko'ngil sirdoshim, baxtimga sog' bo'ling, umr yo'ldoshim. Tog'im deya har bir ishda suyansam, goh siz kutgan so'z aytishga uyalsam, dilingiz mendan og'rimasin dildoshim, baxtimga sog' bo'ling, umr yo'ldoshim. Umr yo'ldoshimsiz, umr yo'ldoshim. Uyim, joyim deysiz, sultonim, boshim. Umr yo'ldoshimsiz, umr yo'ldoshim. Xudo bergan yonimdagi sirdoshim. Chidab bo'lmas erkaligim ko'targan. Sevgi degan sinovlardan o'tolgan. Goh mehribon, gohida bag'ri toshim. Baxtimga sog' bo'ling, umr yo'ldoshim. Sizga bo'lgan muhabbatim siz necha yoshga kirganingizga qaramay qarimaydi. Bu sizga qat'iy va'da. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Siz dunyoga kelganingizdan juda xursandman va mening dunyoyimga kelganingizdan yanada xursandman. Men sizni tug'ilgan kuningizda har kuni, har soniya va abadiy sevaman. Men uchun qanchalar qadrli ekanligingizni ham eslatib o'tmoqchiman. Borligingiz uchun rahmat. Siz bilan taqdir yo'llarimizni bog'lagan Allohimga behisob shukrlar bo'lsin. Sizni har soatda, har soniyada xayollarimdagi quyosh nurisiz. Siz eng yaxshisiz va hamma narsaning eng yaxshisiga loyiqsiz. Hamma narsaning eng yaxshisini sizga tilayman. O'zingizning maxsus kuningizda siz uchun mening tilagim qalbingiz xohlagan hamma narsaga ega bo'ling, chunki siz bunga loyiqsiz. Baxtimizga hamisha sog' bo'ling, umr yo'ldoshim. Sog'inchlardan yasay sizga guldasta, guldasta qilib qalbim payvasta. Olislardan turib deyman men asta, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin.